Sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining asosiy qismi tungi vaqtlarda ro'y bermoqda. Shu bois profilaktik tadbirlarni tungi soatlarda yo'l harakati ishtirokchilarini jalb etgan holda o'tkazish maqsadga muvofiq. Toshkent viloyati Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tozalash antiterror reyd tadbirlari doirasida masalaning ana shu jihatiga e'tibor qaratmoqda. Tashkil etilayotgan reydlar davomida esa ko'plab qoidabuzarliklar ham aniqlanmoqda. Jumladan Yangiyo'l shahrida o'tkazilgan navbatdagi nazorat tadbirida inspektor xavfsizlik kamarini taqmasdan kelayotgan Spark rusumli transport vositasiga to'xtash ishorasini berdi. Hurmatli haydovchi, hozir sizni haydab kelyapsiz transport vositasini. Haydovchilik guvohnomangiz yoningizda. Yo'l harakati qoidalarida haydovchilik guvohnomasiz transport vositasini boshqarish taqiqlanadi. Va bunga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 135-moddasida tegishli tartibda javobgarlik mavjud. Ko'rib turganingizdek, ushbu haydovchi hujjatlarini uyida unutib qoldirgan. Bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini ma'muriy amaliyot inspektorlari aniqlab, shunga yarasha chora ko'rishadi. Ammo umuman haydovchilik guvohnomasi olmagan, yo'l harakati qoidalari talablarini bilmaydigan yoshgina yigitga transport vositasini ishonib topshirganlarga kim baho beradi? Necha yoshdasiz? 22 yosh. 22 yosh. Haydovchilik guvohnomasi olganmisiz? Yo'q, endi olmadim. Olmagansiz-da hali. Sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 135-moddasiga ko'ra siz ya'ni haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmasdan turib transport vositasini boshqarganligingiz uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi, avtolo vaqtinchalik jarima maydon qo'yiladi. Avtomobil oynalarining tusini o'zgartirish masalasi hamisha dolzarb bo'lib kelgan, ammo uning tartib tamoyillari belgilab qo'yilgan. Shunday ekan, ularga amal qilish shart. O'zboshimchalik bilan qonun qoidalarini chetlab o'tgan holda oynalar tusini o'zgartirish esa faqatgina tashvish va iqtisodiy zarar yetkazadi. Yangiyo'l shahar Samarqand ko'chasida harakat davomida kelyapti, jezlo yordamida to'xtash ishorasini beryapman. To'xtamasdan, bo'ysunmasdan harakat davom ettirib ketdi. Keyin ko'rilgan chora tadbirda ko'tdan kuzatib borganda mashina tupikka kirib qoldi. Shu holat bo'yicha bordik. Haqiqatdan mashina to'rtta oynalari qoraytirilgan. Haydovchilik guvohnomasi transport vositasini boshqarish mumkinmasligi. Menda qanday narsami? Lekin hozir. Hozir yo'q. Hozir bor. Hozir bor. Taqdim qilmayapsiz-ku. Haydovchilik guvohnomangiz. Guvohnomam yo'q edi. Pravimni deydi. Almashtirib o'tdim. Endi transport vositasini oynasini tusini o'zgartirganini nimaga o'zgartirgansiz? Ruxsatnoma asosidami yoki? Yo'q, ruxsatnoma ham yo'q. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 126-moddasi va 135-moddalari mavjud bo'lib, buni ko'rasiz. Transport vositasi nomasini tortganim uchun va haydovchilik guvohnomasini siz transport vositasini boshqarganingiz uchun sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bu kabi reyd tadbirlari viloyatning barcha shahar va tumanlarida muntazam ravishda o'tkazib kelinmoqda. Maqsad esa bitta, u ham bo'lsa, yo'l transport hodisalarining kelib chiqishiga sabab bo'luvchi omillarni, qoidabuzarliklarni kamaytirishdir.